Andijon viloyati Marhamat shahrimizda Ruh maktabi oldida joylashgan mana shu xonadonimiz sotilmoqda. Sizlar uchun juda arzon narxlarda. Sizlarni hozir birgalikda ko'ramiz, yuringlar. Bu tashqi fasadimiz. Mana bu ichki fasadlarni ko'ryapsizlar. Hali qurilishimiz hozirdan tugallanmagan. Bu yer maydonimiz. Ya, kamida ikkita mashina bemalol o'tiradi. Mana to'plashayotganmiz. Zelenoy zona hamda fontan uchun joylashgan. Men sizlarga hozir xonalarni ko'rsataman. Bu xonamiz mehmonxona. Yotoqxona, bolalar uchun xona, vanna, tualet. Bu xonamiz ham spalni. Bu xonamiz esa ota-onalarimiz uchun mo'ljallangan xona bo'lib, bu xonada ham spalni bo'ladi. Ichkarisidan bemalol vanna, tualet etilsa bo'ladi. Bunisi zimniy vanna i tualet, bunisi letniy vanna, tualet. Bu tarafimizda esa zimniy oshxona. Va letniy oshxonamizning mo'ljallangan joy. Manzilimiz yana qaytarib o'taman. Andijon viloyati Marhamat shahrida joylashgan bo'lib, Rus maktabining oldida, Navruz bog'chasining oldida ham kirsa bo'ladi. Bu yerga eng zo'r qulay taraflari masjid oldimizda Rus maktab hamda bog'cha. Sizlar uchun juda ham qulay bo'lgan shaharni o'rtasida joylashgan 3.5 sotiklik xonadonimiz sizlar uchun. Murojaat uchun ekranda ko'rib turgan telefon nomerlariga telefon qilib, men murojaat qilib olasizlar. Narxlarni kelishamiz.